Bizdan yangi pachka telefon so'raganlarga marhamat, arzon narxda hamyonbop maza qilib ishlatadigan telefonlarimizni yangi pachkalarini qilib beramiz. Tecno firmasi Tecno Spark 40 CC 128 GB xotira operatsikalari 4, 128 120 Hz ekran tezligi, batareykalari 6000 amper batareyka, IP64 suvdan changdan himoyalari bor. Yangi pachka qo'linglarga yetib boradi. Bemalol sovg'aga, подарка ga xarid qilsanglar bo'ladigan telefon. Ichidan hamma yo'g'i chiqadi. Коробка, зарядчи, чехол, наушник largacha bor. Telefonimiz narxiga qiziqqanlarga oxirgi narxi bilan 115 dollar deyapmiz. 115 dollar ichida biron joyga доставка qilish kerak bo'lsa, доставка lari ichida chiqarib beramiz. Do'kondan kelib olib ketganlar yatiga 110 dollarga kelib hamma yo'g'ini tayyorlab olib ketsanglar bo'ladi. Muddati to'loviga ham chiqadi. Muddati to'loviga yosh chegarasi 20 yoshdan baland bo'lishi kerak. Bitta pasport evaziga boshlanish to'lovlari chiqaveradi. Oyiga 100 ming, 150 ming so'm atrofida tushadi. Ish haqisi borlarga undan ham arzon tushadi. Qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Доставка larimiz bor.